Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli tomoshabin aka-ukalar. Sizlarga hozir 2024-yilda ishlab chiqarilgan Damasimiz bor sotuvda. Shuni bir video обзор qilib ko'rsatamiz. Mashinamizga karmetal diska baloni yangi nikelidan o'rnatilgan. Mana salon ichki holatlari. Чехол, полик, потолок, barlar qilingan, tayyor mashina. Mashinamizga Pioneer kolonkalar o'rnatilgan, barlar o'rnatilgan, kamera. Xullas, tayyor. Hurmatli obunachilar, bu mashinamizni boshlang'ich to'loviga qiziqqanlarga 5 yil muddatga boshlang'ich to'lov 1300 dollar boshlang'ich to'lov bilan chiqadi. Oylik to'lovi 2 million 650 shunday atrofida bo'lib chiqadi. 2024 tayyor Damas. Qiziqqanlarga manzilimiz Samarqand shahar, Sogdiana yangi yo'lda turibdi. Kelib ko'rib, bemalol naqd, kredit, выкуп ga olishinglar mumkin va xuddi shu 2024 yildan oq rangi ham bor bizlarda. Hurmatli obunachilar, ikkovini ham puli bir xil. Kelib bemalol tanlab olaverasizlar.